Yuqorida turibmiz. 2021-yil 16-may Bog'i Shamol navi Shahidan qishlog'i Mahmudjon Isroilov fermer xo'jaligini bog'idamiz. Bu nav hozir ko'rib turganlaring Bog'i Shamol navi mana hozir rosa yetilib pishdi. Terim davri o'ta qizg'in ketyapti. Bu yilgi ob-havo sovuq kelganligi sababli o'rikda asosan bodomlarda hosildorlar o'ta kam bo'ldi. Endi buni nimaga kam bo'lganligiki, oldinroq o'sha qishda tinim davrida kesilgan o'riklarda asosan hosildorlik umuman bo'lmadi. Çünkü hamma Bog'i Shamolda shundayki shoxni ko'proq kesiladi, uchlari kesiladi. Endi bu narsaga biz bir narsa e'tibor qildikki, biz eksperiment o'tkazdik. Mahmudjon akani bog'ida oralaridan oldik. Shoxlarni uchini qisqartirmadik. Mana hozir videoda ko'rgan bog'laring o'sha hosili bitta o'sha bog'da o'ta yuqori yaxshi bo'ldi. Endi biz dehqonlarga shunday taklif qilamizki, chunki buni sinovdan o'tkazdik bu yilgi yilda, qishda tinim davrida oralardan olib, shaklni to'g'ri berib, uchini kesishlikda ikkinchi etapga hosilni tuyib, gullab, hosilni tuygandan keyin o'rali holatda mevani ko'p hozligiga qaratib uchini kessa bo'larkan degan narsaga biz amin bo'ldik. Shuning uchun doim biz aytardikki, daraxtni 2 metrda kesish kerak, ob-havoga qarab turib. Chunki ob-havoga hech kim bir garantiya berilmaydi. Sovuq keladi, issiq keladi bu narsa. 1 metrda kesib qo'yilsa, bu yilgi holatdagi ko'pchilik dehqonlarimiz o'rikdan mana hosil umuman bo'lmadi, daromad olishalmadi, uchi kesilmagan salqin joylarda bo'lib qolgan yoki pastlarda bo'lib qolgan daraxtlarda meva saqlanib qoldi xolos. Shuning uchun endi biz yana taklif kiritamizki, o'rikni asosan o'sha obro qarab turib, boshqa daraxtlarda ham asosan shoxni sal o'rta 100% shaklda tugatmasdan 70-30% qilib turib, qolgan 30%ini gullab gulun tashagandan keyin hosilga qarab turib ikkinchi kesuvni boshlansa, o'shanda fermer dehqonlarimiz hosildan yutkizib qolmaydi. Oz bo'lsa ham saqlab qolishda harakatda bo'linadi. Shuning uchun bu kesishda asosan eng asosiy e'tiborlar hosildorlikka hosilga hosil qo'shishdi. Talablardan bittasi to'g'ri shakl berish, asosiy mutaxassisga kestirish, o'g'itlash, o'rikda o'zi bu o'zini o'zi changlatadi, hosildorligi asosan o'g'itlash va shaklni to'g'ri berish. Bir marta emas, 2 marta shakl berilsa, hosildorlik saqlanib qoladi. Asosan o'rikda shundayki, terimdan keyin hosilga yotgan daraxtlarda, o'rik bilan gilos daraxtlarida hosildan keyin teri bo'lgandan keyin o'rtalarini ochiladi. Keyingi yil uchun hosil kurtaklarini quyosh nurini yedirib, yaxshi pishirish uchun qilib qo'yiladi. Keyingi etapda qish tinim davrida qilinadi. Tinim davrida bir oz 30% qilingan ish qoldimi, kesilgandan keyin undan keyin uchini kesmay kutib turiladi. Qachonki gullab, gulun tashab, meva hosil tukkandan keyin hosilga qarab turib, ko'p bo'lsa uchidan kesiladi. Bu kesish toqolash usuli bilan birga qilinadi. Toqolashni qo'lda qilinmaydi, faqat shoqi bilan kesib tashlanaveradi. Buni foydasi juda katta bo'ladi. Agar ko'p qivarsa, kesib tashlanadi, toqolash bir yo'la ketadi, hosildorlik sifatli va yirik bo'ladi. Bu birinchisi, ikkinchisi, mabodo havo sovib kelsa ham, o'sha uchida qolgan mevalar bilan bog'ni egasi fermer daromadni oladi o'sha yili. Shuning uchun kesishga birinchi e'tibor berish shart.